Xitoy hukumati millionlab musulmon uyg'urni ulkan qamoq jamloqlariga tashlagan. Maxsus tayyorlangan bir lagerga BBC ham kiritildi. Xitoyga ko'ra, bu uyg'urlar ixtiyoriy kelib tarbiyalanmoqda. Qonun buzmagan musulmonlarni Xitoy qariyb jinoyatchi deydi. Hamma bir xil formada. 1930-yillar natsist Germaniya ham ana shunday baxtli jamloqlarni dunyoga ko'rsatgan. Mana bu kulgi ostida aslida nimalar yashirin, jamloqdagi uyg'urlar aytolmaydi.